Assalomu alaykum hurmatli Muhsin Uz kanali obunachilari. Sizlarga yaxshilik ulashish maqsadida taniqli islom da'vatchi ulamolarining hayotlari va hikmatli so'zlarini siz aziz tomoshabinlarga havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, ulashing, obuna bo'ling. Muhsin Uz ilm va iymon sari yo'l. Jaloliddin Rumiyning masnaviylarida bir rivoyat keltiradi. Bir boy hajga boraman deb haj uchun 2000 tilla atadi. Shunga haj ibodatini qilib ulug' joylarni ziyorat qilib kelaman dedi. Shu niyatda yurgan kunlardan birida o'g'li yig'lab kirib kelib qoldi. Ha bolam, nimaga yig'lading? Qo'shnimizga kiruvdim, go'sht qovurib yeyishayotgan ekan. Yegim keluvdi, menga ol deyishmadi, berishmadi. Bizanikidan uncha-muncha non yeyishardi, lekin go'shtlardan yegim keldi, berishmadi. Boyda darg'azab bo'lib, qani yurchi? Qo'shnisining eshigini tepib kirib, ha, go'sht yeb qoldinglarmi? Shu bolani qo'yni ketibdi go'shinglarga, uyda shuncha go'sht tursa ham, bir-birda berib qo'ysanglar nima bo'ladi? Men qo'y so'yib berardim ularga. Qo'shnijon, 5 kun bo'ldi. Bolalarim bir-birda narsa totimasgan. Bolalarim qarasam ochlikdan o'zlaridan ketishyapti. Ko'chaga chiqib, yo Rabbim, bolalarimni endi rizqini qaytdan topdim desan, bir jarda harom uli yotgan molni ko'rdim. Allohim, menga va bolalarimga bu narsa halol. Bo'lmasa holimiz tang dedimda, o'sha harom uli yotgan molni go'shini kesib olib kelib, qovurib bolalarimga yediryatdim. Menga va bolalarimga halol edi, lekin sizni bolangizga harom edi. Boy aytdi, evoh, Allohim, qo'shnim shu holatda-yu, men 2000 tilla bilan hajga ketyapman. Uyiga kirib 2000 tillani oldida qo'shni bilan keling. Qo'shnini turg'izib qo'yib atrofida qo'liga 2000 tillani berib labbayka allohumma labbayk tavof qila boshladi. Tavofi baytul xalil kor oson ast. Tavofi baytul jalil kor mardon ast. Ibrohim xalilulloh qurgan baytullohni, Ka'bani tavaf qilish oson, puli bor odamlar borib tavaf qilaveradi, imkoni borlar. Asl Allohni uyi mu'minni qalbi bo'ladi. Baytul Jalil, Jalil Alloh. Allohni baytini, uyini, mu'minni qalbini ziyorat qilib tavaf qilish u mard odamni, sahiy odamni, iymoni mustahkam odamni ishi durdi. Shu so'zlarni aytib tavaf qilaverdi. Haj vaqtim kelib hajga borishdi. Odamlar kelishdi. Qo'shnisini tavof qilganini, "Ya, siz qanday tez keldingiz bizdan? Sizni tavof qilayotganlaringizni, Arafotda ibodat qilayotganlaringizni ko'rdik. Lekin yo'lda ko'rmadik, bizdan oldinroq kelib qopsiz. Hajiz muborak bo'lsin," deydi. Azizlar, ba'zilar 12 marta hajga borganman. Ya, biz 17 marta bordik deyishadi. Bu nima bu? Hisob qilib Allohga o'tkazishmi? Yo, o'zini shunchalik zo'r deb bilishmi? Bir marta bor, puling bo'lsa boshqa odamni yuvar. Yo, bir g'arib yetimga
kari hayriga işlet. Agar kalbinde Allah'ın uyini tavaf etişmese, Allah'ın uyini, müminin kalbini tavaf kılış, Rumi aytganlari dek, her kimin qo'lidan ham kelavermaydi. Allah'ım hammamizni bir-birimizga mehrlik, oqibatlik, yon verimizdagi qo'ni qo'shnilarimizga qo'limizdan kelgancha.